Akalar, bir minut o'tkazmay turinglar. Damaschilar va savdogar запчасть furushlar. Маятник larimiz, o'sha mashhur trenddagi маятник larimiz tayyor bo'ldi, akalar. Mana shu маятник larimiz 1 yil garantiya, 10 yilgacha xizmat qiladigan запчасть, akalar. Hech qaysi запчасть da, akalar, 1 yil garantiya berishmaydi. Biz beramiz, akalar. Mana shu narsani qo'ysalaring, damaschilar, rullar yengil bo'ladi. Плюс mashinalar balon ishi yo'q bo'ladi. Плюс маятник qo'yishdan qutulasizlar, akalar. Akalar, bittadan layk bosib qo'yinglar, yana zo'r narsasini aytaman. Akalar, bu narsani qo'ygandan keyin mashinalaringni balon yeyish, ichini, tashqarisini yeyish kasalliklari butkul yo'qoladi. Bunisiga ham garantiya beramiz. Mashinangiz yangi bo'lsa, bizda mana 2025 dan mashinadan chiqqan korpuslar ham bor, akalar. Akalar, bemalol buyurtma qilishlaring mumkin. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Narxlarni juda ham arzon qilib qo'ydik. Bir donasi 220 ming so'mdan. Oldingi narxi 250 ming edi. Hozir скидка qilib 220 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlar qoldiramiz. Bittadan layk bosib, videoni damaschilarga jo'natib qo'yamiz.